Alo. Yasmina. Ha, oyjon. Yaxshimisan qizim? Yaxshi, rahmat. Nima gap, oyi? Tinchlikmi? Oyi. Nega qo'ng'iroq qildingiz? Tinchlik, qizim, tinchlik. Ovozingni eshitgim keldi, bolam. Menimi? Ha? Ko'p gapirsam, ovozingni o'chir deb urishasiz-ku? Endi hech qachon urushmayman, qizim. Seni koyganlarim, qattiq gapirganlarim uchun meni kechir, qizim. Oyi, yig'layapsizmi? Nima bo'ldi, oyi? Yo'q, qizim, yig'lamayapman. O'zim shunchaki. Mayli, o'zingni asra, bolam. Oyi, shoshmang. Oğlum. Eshitaman, xola. Mashinani to'xtatib yuboring, iltimos. Xo'p. Xavotir olmang. Bugun men siz yoningizda bo'lib, dalda beraman. Zarina. Taqdir senday ayolni berganiga shukr. Men ham sizni uchratganimdan xursandman. Yur. Oyi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Boshingiz og'riyaptimi? Yo'q. Birozda deyni esladim. Bu kompaniyani har bir burchagi menga deyni eslatadi. Biz hammasi o'zimizniki bo'lish uchun qancha harakat qildik, lekin ko'rib turganingdek Lekin hammasini qo'ldan chiqaryapmiz. Shunaqami? Afsuski, ha. Amerikada boylik to'plash, uy qurish. O'zini qiynab yashash degan tashvish yo'q. U yerda topgan pulingizni o'yin kulgu bilan ishlatasiz xolos. U yerda faqat mehr yo'q. Oyi, hammasini asrab qolishga harakat qilamiz. Lekin bir narsaga va'da bering. Hamma narsamizni yo'qotib, hech narsasiz qolgan taqdirimizda ham o'rtamizdagi mehr rishtalari uzilmasligi kerak. Baxt bu boylikda emas, oyi. Agar shunday bo'lganida
Bana ben deyken boyvaçalarına taşvişi bulmazdı. Eğer boylik hammasını halkılgene de siz hem şu vaxt geçe halavat izleb yaşamagen bolardiz. Umuman hayatımız başkaça bolardı. Lekin hiç narsasız kalışını tasavvur kılıyapsan mı Samir? Ayı, adam mükemmel galib umiydi. Mehnat kimiydi gene boladı. Siz hiç nimadan korkmayın. Endi men sizi yonizda bo'laman. Nega shu taskinlarni menga oldiroq aytmagansan? Nega? Men bir umr boylik orttiraman deb yashadim-a? Mayli, boyam bo'larmiz. Otamni orzularini amalga oshiramiz. Lekin bu maqsadlar hayotimizdan ustun bo'lish kerak emas, oyi. Sog'ligimizdan ustun bo'lish kerak emas. Oyi, biz bir-birimizga g'animatmiz. Necha yil bir-birimizdan uzoq yashadik. Endi uzoqlashmasligimiz kerak. To'g'ri aytasan, o'g'lim. Mana ko'rasiz. Hammasi bizniki bo'ladi. Boylikni yaxshi ko'rganimiz uchun emas. Atrofimizdagilarni yengib g'alaba qilishimiz uchun. Hammasi bizniki bo'ladi. Hammasi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom, yaxshimisiz? Rahmat. Zarina opada ishim bor edi. Tinchlikmi? Nima masalada? Muhim masalada. Ha, tushunarli. Hozir men xonalariga qarayman. Xo'p. Zarina Mardon bilan yaxshimi? Balki Yulduzni oyisini ham tanir. Hammasini bilib olishim kerak. Hammasini. Kiraver. Xo'sh. Nimani aniqlading? Xo'jayin. Umar o'sha pullarni Osiyo degan qizga beribdi. Osiyo? Kim Osiyo? Umarni unashtirilgan qizi xo'jayin. Ha, ularning yaqinda to'y bo'lar ekan. Xo'sh. O'sha Osiyo pullarni nima qildi? Bankda qarindoshining nomiga hisob raqami o'chiribdi. Pullarni hammasini o'shanga o'tkazib beribdi. Biz o'ylagandan ham ko'ra aqlliroq chiqdi bu qiz. Avval Umarni boshini aylantirgan. Keyin esa pullarni olgan. Bu ham yetmaganday, boy oilaga kelin bo'lyapti. Pullar esa ketdi. Xo'jayin. Bu pullarning hammasi bankda. Ularni endi qaytarib bo'lmaydi. Mayli. Nachora. Pullarni Behruzning o'zi to'laydigan bo'ldi. Lekin bu qizning niyati yaxshi emasga o'xshaydi. Uni mandir reja qilgan. Xo'jayin. To'yni nazarda tutyapsizmi? U Behruzning o'g'lini laqqalatyapti. Ishonchim komil. Pullarni ham nimanidir bahona qilib olgan. Bu yerda boshqa gap bor. Mayli. Boshimni qotirib o'tirishimga arzimaydi. To'xta. Bu qizni eslaganday bo'lyapman. Menimcha Umarni yordamchi shekilli. Bir iki marta kompaniyada ko'rganman. Shunaqami? To'g'ri, xo'jayin. Mayli. Muhimi pullarni Behruz to'laydi. Sen ishingni yaxshi bajarding.
yana bir marta ishonchimni oqlading. Rahmat. Ha, o'tgancha. Ana onlargiz nega kelmadi? Chaqirtirgandim. Bir kuzatchi shu qiz nima ish qilib yuribdi. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Agar xohlasangiz, bugun olib kelaman oldingizga. Ayo-yo. Majburlash kerak emas. O'zi keladi. Baribir meni ostonamga bosh egib keladi. Tushunarli, xo'jayin. Menga ruxsat bo'ldi. Boraver. Pastkash. Uyatsiz. Men bilan o'yin qilishga nima haqqingiz bor edi? Men o'yin qilganim yo'q. Seni rostdan ham sevaman. Bas qiling. Bu so'zingizni eshitishni ham xohlamayman. Hamma gapingiz yolg'on ekan-ku. Nimaga yolg'on bo'lar ekan, Afruza? Men Yasminaga sovchi qo'yar ekansiz. Unga uylanar ekansiz. Bu ham yolg'onmi? A? Balki hammasi uydirmadir, a? Otangiz Yasminani otasini oldiga kelib gaplashganichi. Jasur, nega meni aldadingiz? Men seni aldaganim yo'q. Kel, hammasini boshdan tushuntirib beraman. Nimani tushuntirmoqchisiz? Men bilan o'yin qilganingiz nima? Keragi yo'q. Men hammasini tushunib bo'ldim. Gapirishga imkon ber. Hech qachon. Endi men sizni bitta ham gapingizga ishonmayman. Bundan keyin hayotimda umuman ko'rinmang. To'xta, Afruza. Bu to'yni ota-onam xohlayapti. Men emas. Shunaqami? Unda juda ham yaxshi. Ular baribir meni kelin qilishmasdi. Men axir oddiy qiz bo'lsam, kambag'al bir xizmatkor bo'lsam, o'zimda ham ayb bor. O'tkinchi orzularga berilibman. Haddimni bilmabman. Afruza, men hali rozilik berganim yo'q. Yasminani sevmayman. Unga uylanish niyatim ham yo'q. Lekin buni hal qilib bo'lishdi-ku. G'isht qolibdan ko'chib bo'ldi, Jasur aka. Endi nima ham qilasiz? Jasur, ota-onaga qarshi chiqib bo'lmaydi. Men ularga seni sevishimni aytaman. Hech qachon. Endi kech. Battar vaziyatni chigallashtirasiz. Ikkalamizni o'rtamizdagi munosabatni shu yerda tugatamiz. Tushundingizmi? Endi boshqa hayotimga umuman kirib kelmang. Meni sevmaysanmi? Bu sevgi hech nima qilib bermaydi, Jasur. Hech nimaga arzimaydi. Hech narsaga, tushunyapsizmi? Afruza. Afruza. Kiring. Mumkinmi? İyi, Sarvar. Kela qol. Assalomu alaykum. Ke, o'tir. Va alaykum assalom. Siz bilan muhim masalada gaplashgani keldim. Qanaqa masalada? Mardon masalasida. Uni yaxshi taniysizmi? Chaqirdingizmi, xo'jayin? Ha, chaqirdim. Sarvarni menga chaqir var. Ular hali kelmadilar. Qayerda yuribdi? Bilmadim. Kelishi bilan meni yonimga kirsin. Xo'p bo'ladi. Boraver. Xo'p.
Sarvar haqiqatni bilgani ma'qul. Meni ruxsatim siz mardon bilan olish yurmasin tag'in. Biyog'i endi nima bo'larkin, ha? Barcha buyuk donishmandlar tortish qonuni qoidalaridagi eng qudratli qonun ekanligini ta'kidlashgan. Shakespeare, Robert Browne, William Blake kabi shoirlar. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Ovqat tayyorladingmi? Oyi, guruch qolmabdi. Kartoshka ham yo'q ekan. Shuning uchun ovqat qila olmadim. Aha, nima? Nima bor o'zi? Uyda nima qolgan bo'lsa, o'shalardan bironta ovqat qilib qo'ymadingmi? Oyim ishdan charchab keladilar. Qornlari och keladi deb o'ylamadingmi? Oyi, do'kondan tuxum olsak qovurib beraman. Ey, menga qara. Yig'ishtirman bu matohingni. Oyi, nima qilganingiz bu? Jonga tegdi sen dangasaliging. Kitobga mutga tushib o'tiraversang, birov senga bir so'm pul beradimi? Undan ko'ra chiqib birorta ish qilsang-chi. Oyi, oshxonada ishladim-ku, lekin kam pul berishdi. Qiynalib ketdim, o'zingiz ko'rdingiz-ku. Ha? Pul topish senga oson ekanmi? A? Meni qara. Kun bo'yi issiqda narsa sotib, qora terga botib o'tiraman. Chirib ketdim, ko'p pul topaman deb. Shunda ham birimiz ikki bo'lmayapti. Oyi, sizga nima bo'ldi o'zi? Nimaga buncha chaqir qilyapsiz? Qarzlaringiz uchunmi? Ularni hammasini o'zingiz olgansiz-ku. Faqat o'zimga ishlatdimmi? Senga va ukangga ishlatdim-ku. Eh, oxiri nima topdim? Bir dunyo qarzga botdim. Sen qiz bo'lib, menga nima karomat ko'rsatyapsan? A? Nima? Gapir. Qanday xabar bor? Sarvar kompaniyada bo'lim boshlig'i bo'lib ish boshlabdi. Buyog'i biz kutganday bo'pti-da. Hmm. Endi buyog'iga uni o'z yorug'imizga yurg'izishimiz kerak. Chunki yaxshimi yomonmi, dushmanimni bolasi bo'lishdan qat'iy nazar. U meni kuyovim. Nima qilasiz? Uni yoningizga olasizmi? Yo'q. U otasidan kechib menga o'tmaydi. Lekin bu yigitning qoni qaynoq. Doim yonib turadi. Men shundan foydalanaman. Sarvar, haqiqatni bilsa sizni qabul qilarmikan? Qabul qilishga majbur. Yulduz xonimga qachon aytmoqchisiz haqiqatni? Imkon tug'ilish bilan aytaman. U meni og'riqli nuqtam. Shu gaplar rostmi? Siz Yulduz Noisini tanirmidingiz? Nuriyanimi? Ha. Ha, uni seni oning ham tanirdi? Yulduz. Mardonni qizi ekanligi rostmi? Men qayerdan bilay? DNK tahlillari shuni ko'rsatdi. Demak, Mardon uni otasi. Yana nimalarni bilasiz? Sen shunday so'rayapsanki, men o'zimni xuddi tergov xonasida o'tirgandek his qilyapman. Iltimos, savolimga javob bering. Men Yulduzni yeriman. Qama haqiqatni bilishim kerak. Unda eshit. Haqiqat shuki, Mardon uni onasi bilan ajrashganda Nuriya homilador edi. Bu haqiqatni Mardon bilmagan. Keyin Nuriya boshqaga turmushga chiqib ketdi. Va Yulduz tug'ilgan. Va u bir umr o'g'i otasini o'zini otasi deb bilgan. Nihoyat ko'ndan onasi haqiqatni yashirgan bo'lsa.
Çünkü Mardon o'z qizini tan olishga qo'rqadi. Axir ular ajrashgandan keyin bola tug'ilgan-ku. Nuriya esa homiladorlik paytida hammasini yashirgan. Nima uchun? Biz ayollar uchun oila aziz va qadrliroqdir. Erkaklar ko'pincha ishni, ko'chadagi ulfatchilikni birinchi o'ringa qo'yishadi. Nuriya uchun ham oilasi juda aziz edi. Bu rishtalar parchalangandan keyin bu oila bilan uni hech narsa bog'lashni xohlamadi. Lekin Yulduz baribir bilib qoldi-ku. Mana endi shuncha vaqt o'tib hammasi yuzaga chiqyapti. Yulduz bir umr o'lgan odam uchun motam tutdi, otam deb bildi. Hozir otasi tirikligini eshitsa, qanaqa ahvolga tusharkan? Jonimga tegdi hammasi. Ana ular kelib yana tinchimizni buzishadi. Qarzlarni to'lash kerak, oyi, shunda hammasidan qutulamiz. Pulni qayerdan olaman? O'zimni chiqib sotamanmi? Bu nima deganingiz, oyi? Dadang men bilan ajrashib, boshqa yoshgina juvonga uylanib ketdilar. Yalloh qilib yashayapti. Umuman o'ylayotgani yo'q bizni. Men esa senlarni boqish tashvishi bilan kuyib yonib yashayapman. Oyi, shunchalik malol kelarkan, nimaga bizni dunyoga keltirdingiz? Agar boshimga shunday kunlar tushishini bilganimda, dadangga umuman turmushga chiqmagan bo'lardim. Demak, ikkita bola ham ko'zingizga ko'rinmayotgan ekanda. Shunchalik bizdan zadamsiz, oyi? Men hayotdan zadaman, tushunyapsanmi shuni? Peshonam sho'r ekan. Oyi, bu taqdir. Buni o'zgartirib bo'lmaydi. Peshonaga shu yozilgan ekan. O'sha taqdirdan noroziman. Butunlay noroziman. Eshityapsanmi? Yulduzni bundan keyingi hayoti nima bo'ladi? Dadam deb u kishiga talpina olmasa, butunlay otam yo'q deb yasha olmasa, nimaga onasi mana shu kunlar kelishi haqida o'ylamadi? Men buni bilmayman. Sizchi? Siz bilarkansiz. Nimaga yashirdingiz? Yulduzni o'ziga ham aytmagansiz. Axir, u farzand sifatida buni bilishga haqli. Shunchalik ham pastkashlikka borasizlarmi? Men ham buni bilmasdim. Yaqinda eshitdim. Afruz orqalimi? Bu qiz kim o'zi? Nimaga bizni oilamizni atrofda aralashib yuribdi? Siz nega unga haqiqatni aytgansiz? Men hech qanaqa haqiqatni aytmaganman. Shunchaki u DNK uchun Yulduzni sochini olib chiqib bergan. Nima? Yaxshi qiz, yetib keldik. Yetib keldik. Mana. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi keldingmi, Nargiz?
Nimadir bo'ldimi? Bu yerga kelganimda atiga 9 yoshda edim. Yonimda Aziz ham bor edi. O'shanda bizdan baxtli bolalar yo'q edi. Mana shu hovlida qancha quvonchli damlarimizni o'tkazdik. Hozir qarasam, hammasi bir xotira bo'lib qopti. Endi Azizam yo'q. Va hech qachon qaytib kelmaydi. O'lganlarni yaxshi xotiralar bilan eslash kerak deyishadi, Nargiz. Yaxshi xotiralar qoldi. Lekin uni o'limichi. Yosh ketdi. Aybdorlar esa jazosini olmay yashab yuribdi haliyam. Nargiza, Azizning qayerga ketganini hech kim bilmaydi. Balki uni ajal olib ketgandir. O'sha ajalni uyushtirganlar bordir. Imron, ichimda isyon, uni xovurini sira bosolmayapman. Hammasini bosishni bitta yo'li bor. Qanaqa? Bir kun kelib, shu hovlini kulini ko'kka sovuraman. Alo. Labay xo'jayin? Ha, keldi. Xo'p, hozir. Seni Mardon aka kutyapti. Bor. Zahra xonim, yaxshi keldingizmi? Ha, yaxshiman. Sal boshim og'riyapti. Dori beraymi? Yo'q, shart emas. Biroz dam olsam o'tib ketadi. Oysha, meni hech kim bezovta qilmasin. Xo'p bo'ladi. Xonim, rostdan yaxshimisiz? Yaxshiman, yaxshiman. Meni bezovta qilmanglar. Yolg'iz qo'ygim kelyapti. Xo'p bo'ladi. Endi nima bo'ladi? Kepsan. Nargiza, sezib turibman. Hali ham Azizning o'limini o'ylab siqilib yuribsan. Lekin hadeb uni o'ylab siqilaverma. Aziz ham 3 kun bo'ladi. Sizga shu Aziz nima uchun kerak bo'lib qoldi? Bu nima deganing? Azizi joni nimaga kerak bo'lib qoldi? Nega uni o'ldirdingiz? Savollaringa har soniya, har daqiqa javob izlayapman. Lekin hech qanday javob yo'q. Nega o'zingni buncha qiynayapsan? Aziz shunga arzirmidi? Hozir bu haqida gaplashmaylik. Men nega chaqirdingiz? Nega bo'lardi? Munosabatlarni tiklaylik. Oramizda uzilmas rishtalar bor axir. Nima xohlayapsiz?
yanımga qayt. Yana birga ishlaymiz. Axir biz bir oilamiz. Yo'q. Qaytishni xohlamayman. Dada, so'ragan ekansiz. Qayerlarda yuribsan? Voydan beri kutib o'tiribman seni. Tinchlikmi? Ke, o'tir. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Jiddiy masalani gaplashib olishim kerak. Nima masalada gaplashamiz? Yulduz haqida. Siz ham uni otasi kimligini eshitdingizmi? Nima? Sen buni qayerdan bilding? Ahamiyat yo'q. Endi bu yog'i nima bo'ladi? Meni shu o'ylantiryapti. Mardon menga dushman. Nega dushmanligini ham bilmayman. Shu vaqtgacha uni qilgan zulmlariga ham ko'z yumib keta olmayman. Lekin yo'g'iga unga qarshi harakat ham qila olmayman. Chunki kelinim uni farzandi. Dada, men ham yetti uxlab tushimga kirmagan edi. Yulduz o'zi bu haqda biladimi? Otasi tirikligini eshitgan. Lekin Mardon ekanligini bilmaydi. O'zi bu haqiqatni kim ochdi? Sen qayerdan bilding? Buni Zarina opa aytdilar. U Yulduz noisini yaxshi bilgan ekan. Tushunarli. O'tmishda ko'p ishlar bo'lgan. Buni biz bilmaymiz. Mana endi asta-sekin hammasi yuzaga chiqyapti. Dada, Mardonni endi bu yog'iga do'st deb bilamizmi yoki dushman? Hozircha buni o'zim ham bilmayman. Lekin dada, dushmanimiz ekanligini bilib turib qana qilib jim yuramiz? Boshqa ilojimiz yo'q. Men seni oilangni tinchligi uchun shunday qilishga majburman. Sen ham buni hozircha ichingga ko'mib tur. Vaqti kelib bu gaplar ma'lum bo'lguncha o'zimizga zarar bermasligi kerak. Bunchalik keskin javob berishga shoshilma. Bilaman. Hozir alamzadasan. Lekin hammasiga o'z zaydorsiz. Shirin hayotimni alamga aylantirgan siz bo'lasiz. Shunda yashash joningizga tegmadimi? Nima demoqchisan? Qanchalar baxtsiz odamsiz. Atrofingizda sizga xizmat qiluvchilar bor xolos. Hammasini pulga yollagansiz. Lekin ular sizga oilangiz bo'la olmaydi. Hech qachon sizga mehr bera olmaydi. Siz butunlay yolg'iz odamsiz. Tamom bo'lgan odamsiz. Bo'ldi qani. Ko'rdingizmi? Haqiqatni eshitishga ham qo'rqasiz. Oxirgacha eshitib tura olmaysiz. Hayotingizda men bilan aziz bor edi. Lekin ikkimizni ham yo'qotib bo'ldingiz. Men Azizni o'ldirmaganman. U o'z boshini o'zi yedi. Ishonmasang buni isbotlab beraman. Qanday isbotlaysiz? Avval men Azizni xiyonat qilgan, qochib ketgan deb yurardim. Yaqinda bir xat keldi qo'limga. Qanaqa xat? Aziz tashlab ketgan ekan.
O xatni o'qishing uchun beraman. Lekin menga va'da berishing kerak. Qanaqa va'da? Uni o'limiga sababchi bo'lganlardan birga qasos olamiz. O'qib ko'r. Mardon aka, men xato qildim. Aytganlaringizni oxirigacha bajarishim kerak edi. Lekin o'z boshimchalik qildim. Qandaydir odamlar meni tutib olishdi. Xat yozib sizga yuborishimga imkon berishdi. Bundan keyin yashaymanmi yo'qmi bilmayman. Lekin Nargiza sizga omonat. U meni o'z singlimdek bo'lib qolgan. Ikkalangizni yaxshi ko'raman. Nargizani ham, o'zingizni ham asray. Nega bunday qilding, Aziz? Nimaga? Yasmina. Assalomu alaykum Jasur aka. Yaxshi keldingizmi? Yasmina, balki menga nimalar bo'layotganini tushuntirib berarsan. Nimayam bo'lardi. Dadangiz meni dadam bilan to'yimiz haqida gaplashibdilar. To'g'risi, men ham kutmagandim. Men ham kutmagandim. Lekin sen xavotirlanma. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Xullas, bu dadam bilan oyim istaklari. Biz turmush qurishga hali tayyormasmiz, to'g'rimi? Demak, hammasi o'yin ekanda. Hech qanaqa o'yin emas. Shunchaki men o'zim xohlagan, o'zim yoqtirgan qizga uylanmoqchiman. O'sha qiz Afruzami? O'shami? Nimaga indamaysiz, gapiring. Buna ahamiyati yo'q. Men undan qayerim kam? Nega bunchalik meni xo'rlaysiz? Men seni xo'rlaganim yo'q. Dadangiz kelganicha. Siz to'y bo'lmaydi deb turibsiz. Endi meni hayotim nima bo'ladi? Shuni o'yladingizmi? Dadam, uyimizda hammaga bu haqida aytdilar. Hamma meni tabrikladi. Agar to'yim bo'lmasa, meni qayoqdagi sarqit birovdan qolgan qiz deb o'ylashmaydimi? Yasmina, nimalar deyapsan? Jasur, menga qarang. Qiz bolani shani, g'ururi, uni iffati haqida siz bilmaysiz. Yigitlar, xohlagan payti qiz bolaga sovchi qo'yib,
keyin aynib ketaverishadi. Lekin qizlar hech qachon bunaqa qila olmaydi, to'g'rimi? Yasmina, sen tushunmayapsan. Hammasi chalkashib ketdi. O'zim ham tushunmayapman. Unda ota-onangizga qo'yib bering hammasini. Ular nima qaror qabul qilishsa ham, siz rozi bo'ling. Boshqa yo'li yo'q, bilib qo'ying. Zarina erini qilgan qiliqlari uchun tovon to'lasin. O'z hayotingizni charxpalaga qayerga qarab aylansa, ana o'shanga ko'nikib yashaysiz. Siz bir qarorga kela olmaysiz. Chunki o'z hayotingizni o'zingiz boshqara olmayapsiz. Nahotki, jigarim ham haqqi bor deb o'ylamagansiz. Toshkentga kelsang yashash oson emas. Behruz Rustamov, sizning yoningizga kelishibdi. Kim ekan? Biznes taklif bilan. Sendan har baloni kutsa bo'ladi shekilli, ya. Nimagadir o'zingni tutishing menga yoqmayapti. Siz tan bermang. Unga hech qachon siz tan bera ko'rmang. Nihoyat orzularimga yetadigan yo'l menga ochilyapti. Nargiza, sen Mardonni kirdikorlarni yaxshi bilmaysan. Balki uni o'zi uyushtirgandir buni. Seni qaytarib olish uchun. Mardon. Biznes hamkorimiz.